Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana biz Limon House'ga keldik. Bu Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida. Bu yerda Beleyer jamoasining kumush va undan yuqori bo'lgan liderlari ishtirok etishyapti. Aynan biz 3 kunlik darslarimiz mobaynida juda ham ajoyib treninglar bilan birgalikda ajoyib o'yinlar tashkil qilamiz. Bu har bir hamkorimizning uchun keyingi bosqichlarga ko'tarilishga yordam beradi. Har biringizda mana shunday joylarda bo'lishingizni juda ham xohlardik. Mana biz hozir kanatga uchdik. Mana bu yerdan ham ko'rinib turibdi uzoqdan. Hattoki butun viloyatni, Toshkent viloyatini tepadan tomosha qilish o'zgacha ekan. Har bir Beleyer hamkorlariga mana shunaqangi joylarda bo'lishingizni va hayotingizning sayohatlar, tog'li joylarda ko'ngilochar mana shunaqangi tadbirlarda ishtirok etish hayotingizni bir qismiga aylanib qolishini so'ragan bo'lardik. Albatta biz bilan birga bo'ling. Manzarani ko'ryapsizmi? Juda ham bahova. Buni faqatgina kelib, ko'rib bilish mumkin. Nimalar bitadi bu yerda? Xudo xolasa bizni 3 kunlik trening paytida biz keyingi bosqichga ko'tarilish uchun hamkorlarimizga ajoyib bilimlar beriladi va kumush bo'lmasdan turib bu yerga kelmagan hamkorlar albatta nimadir yo'qotganingizni ana o'shandagina siz his qilasiz. Hammangizni biz bilan bo'lishingizni xohlaymiz.